mamlakatda joriy etilgan karantin choralarini kuchaytirish yo'lida Tunis ko'chalariga robot mashinalar tashlandi. Masofadan boshqariluvchi bu mashinalar odamlar yoniga kelib, ulardan shaxsini tasdiqlash va nega ko'chada yurganligini so'raydi. Robotlar barcha odamlar karantin talablariga rioya etishi lozimligi to'g'risidagi e'lon ortidan qo'llanila boshlagan. Twitter koronavirus haqida chalg'ituvchi ma'lumot bergan 1100 ga yaqin tweetlarni o'chirib tashlaganini aytmoqda. Bu endilikda foydalanuvchilar virus tarqalishini kuchaytirishi mumkin bo'lgan axborotni olib tashlashga majburligini anglatadi. Mutaxassislar maslahatini inkor qilish va odamlarni fake davolanish usullarini qo'llashga chorlovchi axborotlar shular jumlasidan. Navbatdagi kundalik yugurishga chiqqaningizda, ehtimol bu topiq egzoskeleti qadamlaringizni yaxshilashga yordam berishi mumkin. Stanford muhandislari oyoqqa o'rnatiladigan va yugurishni yanada osonlashtiradigan qurilmani ishlab chiqdilar. Oyoqning orqa qismiga o'rnatilgan motorlar oyoqning yerdan uzilishini osonlashtiradi. Ishxonangizdagilar yoki oila a'zolaringiz bilan video muloqot qilishdan zerikdingizmi? To'rt oyoqli do'stlar bilan suhbatlashishga nima deysiz? Kaliforniyada joylashgan Sweet Farm boshpanasi hayvonlar bilan onlayn muloqotni taklif etmoqda. Unda asosan echki va boshqa hayvonlar bilan miriqib suhbat qurish mumkin.